Yo, what's up, o'g'lar, sizlar bilan yana MS2024 kanal. Bugun biza yangi video olamiz. Oldimda akam va ukam. Bugun biza qiz salomlashib qo'yinglar sizlar. Assalomu alaykum, bolalar, qandaysizlar? Yo, what's up, nigger? Короче, bugun biza qiziqarli Minecraftda modlar qo'shilgan Minecraftda endi dragonni o'ldirishga harakat qilamiz. Mana ko'rsanglar bo'ladi. Daraxtlar katta-katta, yangi qilichlar bor. Mayli, qani bo'lmasam ketdi. Mana, короче, uzr, obunachilar, negadir qo'tyapti Minecraft. Bizda ham yangi versiyaku, ko'tarish manimcha qiyin bo'ldi. 10 mingda qo'tmayapti endi. Yangi versiya chiqarmaydingmi? Uni? Daraxt kovlaymiz. Bu video 1-2 qismdan iborat bo'ladi. Anchadan beri video chiqmagan ekan maktablar tufayli. Yana bir marta videolar Stop, biz. men hozir ko'zimga ko'rindimi yoki men kiyik ko'rdimmi? Kiyik bor. Bor kiyik, bor kiyik. Go'shti bormi? Bordir. Mana kiyik uryapman men mana. Hujum ham qilmayapti. O, meni qo'tib qoldi. Dahshat tez ekan. Meniki ham qotib ketdi kiyikni tezligida. Qochinglar. Ibi, daraxt shunaqami yoki boshqacha edimi? Lana daraxtlarda qo'ziqorin bor. Ha, shunday. Buncha qochasan, buning joni ham ko'p ekan, bezor qilib tashladi. O, bitta joyga tushib qoldim. Teri berdi shunchaki, teri ber ekan. Mol Go'sht ham beradi, go'sht ham beradi. Yoki menga tushmadimi? Senga tushmaydi. Yangi o'rmon. Kelib qo'tiqlagina yangi o'rmon deydi. Qanaqa oddiy, prosta oq daraxt, prosta ustida qo'ziqorini bor. Yo'q, Ha? boriga sariq. Qani? Oq daraxt. Oh my god! Teleport qilgin, dahshat bor-ku. Qo'yish ham o'ldiradi. Uni qarab kuzga atmosfera ekan lekin. Hozir. Menga ishon, menga teleport qil. Yo'q, men daraxt chopyapman boshqasiga. Yo'q, baribir ham menga ishonadi. Ko'rdingmi? Yo, sariq daraxtlar, Vashi chiroyli. qora tappilar. Meni aytyapti. Man qora tappi emasman. Sariq tappilar. Qorayadi. Oq ham o'xshab. qorayam. Qora oqarmaydi, oq hech Har qachon doim aytaman, qoraymaydi. qishda rasmga tushaylik degan. Hech qachon yozda rasmga tushmaslik kerak. Ko'rsang Kim yurdi? Emas. kim urganini bilmayman, yana bitta chiroyli biyom topdim yoki chiroyli joy. To'g'ri, chiroyli biyom ekan, teleport qilgan. Yom, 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 yom. Meni aytyapti. Qaranglar, teleport qil. Men hozir Bu qanaqa? Archa simon. Archa simon buk. Archa bunaqa emas edi-ku. Biza yetti tosham yetaveradi. Tosh ko'rgan. Yo, bana Bobomurod. Bobomurodni nima aybi bor? Bobomurodda Bobomurodligi uchun aybi bor. Minecraftda. Yo, bana Bobomurod. Hali bizni ko'rmadik hamki, birinchi marta yangi versiyada chiroyli narsalar qo'shilgan ekan. Yo, bina Bobomilad. Mendan ko'ra tosh ko'rib yuraman. Amus. Ko'proq tosh ko'raman-da rostlanib yuraman. Bizning maqsadimiz pul topish YouTube'dan. Ye. Endi maqsadimiz pul topish emas, endi blogerga mashhurroq, ja mashhur emas endi unda. Prosta endi o'zimiz Sen uchun jamash. Sezyapsanmi, yangi versiya chiqqani sari telefonimiz qotyapti. Eng hayron qolarli seniki qotishi aniq. Meniki qotganiga men hayron qolyapman-da. Menga qotib o'lyapti. Meniki bilsa, Meniki ba'zida lekin qotmayapti. Meniki tur. Yo, bana Bobomurod. Unda qilma, blokka tiqilib qolamiz. Mana men senga aytgan joyim, archa simon. Qani, yo. Archasi Mana u Riker analarga o'xshaykan videolari esimga tushib ketdi hozir. Riker, Riker. Heker, Riker, Beker. Cheker. Chicken. Ko'plar artefakt yaxshi deydi va obunachisi ko'p deydi. Lekin bunday o'ylab qarasam, Riker baribir ham Riker. Undan ko'ra artefakt. Riker artefakt deganimiz yo'q-ku. Riker aslida artefakt bo'lib, artefakt Riker bo'lib chiqsa-chi. Oq qora bo'lib oq tushundinglarki. Emechma. Tushunmasang chunchang past. Tushuncham bor menda. Chunchan chin han hun. Bolalar, sizlarga endi mana серьезно xitoychani qo'shiq. Chin han chun hay hun bo'ldi. Anaqa xatda. O'lay agar tushungan bo'lsam lekin. Ul Xatda uchun man Shu tushundingmi? Ha, tushundim, o'lmadim-ku. Hozir o'lib qolsam ha, сразу. The fuck? Kerak. Tinchmi ezdimi? Tinchmi ezdimi? To'xtanglar, rostdan shuni aytinglar, ovqat to'plab yuribmiz. Men ovqat to'plaganim yo'q. Tadon tadon. Undan ko'ra ter yig'ibman. Ha, men ham Mayli, bizaga oson bo'lsa endi, qiyinroq bo'lsa. Qo'r. Yenot, это yenot, yenotni yo'q, u ham mayli. Ovqat yig'amizmi yo'qmi? Kela, ovqat yig'amiz. Obunachilarga bog'liq. Bo'ldi. Nima qilding? Qorni och qolaydigan qildim. Iltimos, shart emasdi lekin. Shart edi. Menga ovqat beringlar, men ovqatimni tashlab yuboribman. Tudu tudu bilan. Archa daraxti chopish qulay. Qulay archa daraxt. Bu archa emas bu. Qani edi telefonim qotmasa o'sha qulay bo'laydi. Maslahatim, siz iPhone'da ana ishlamaydi-da. Nima edi? O, qanday bu go'zal olam. Qarab tursang, qaraging keladi. Qaramasang ham qaramaging keladi. Emas. Nima Nima? Hamma Ay. bilganini qilsin, men bo'rini urdim. Gibi. Bu Yo'q. ayiq. Ayiq gibi bu. Yo'q, bana ayiq bor edi. Ko'p jon olar ekan. Bu ayiq gibi bu. Oh, abo Ayiq, qo'ng'ir ayiq, abi o'ldirdi. O'ldirdim. O'ldirdi ya. Ay, meni ham uryapti. Men hech balo qilganman. Qayerdasizlar? Archa o'rmoniga keldinglarmi sizlar? Qotib qoldim endi. Hozir o'lgan bo'lasan. Yarimta jon. Avo. Oh my God, daraxt Suvdan chiqib ketyapti. Archa daraxtini rangini ko'rsang boshqa. Archa daraxti yutib O'lib, mayda piksellar barib to'kilyapti. Endi bu ko'ryapsanmi? Meni yarimta jonim bor bu yerda. Nima. Shunga mana emas. Men tekin ovqat topdim archadan. Ya bittadan to'ydiradigancha yo'q-ku. Короче, ayiq o'ldirdim, короче. Ayiq o'ldirdim. Oh my God, o'ldim men. Emas bunaki. Kimga ovqat kerak bo'lsa, жалоба qilaverasizlar. Жалоба bo'lindi bu yer. Emas. Emas. Emas, menga qara. Ha. Menga ham teleport qilinglar, bezor. Boshqachami skinim? To'g'rimi boshqachami? Steve boshqachasi. Men sen boshqachasi, boshqacha. Oh, to'xtang. Nimaga o'zi to'g'ri o'ldirsa? Qornim och. A, menga teleport qil, ovqat beraman men. Chunki man tinch yuribman bitta. Akang turibdi, akanglar ulug'zab turibdi senga. Ko'p ovqat beraman senga. Menda qotib qoldi. Menda ham qotdi. Shu senda qotsammida qotar, bilasan? Mana bu archa daraxt boshqacha. Lan tashlamayapman. Hammamiz har xil ish bilan shug'ullan. Men daraxt chopaman, bir kishi ovqat qidiram. Ovqat beraymi? Man Ha, ber. tosh, tosh, tosh. Ma, Kechqurun bo'lyapti. ma, yetam. Ha. A, bo'ldi. O tovuq, Man toshga uray. tovuq, tovuq, Abu, jon tovuq, tovuqsan sen tovuq. Chala Steve. Tovuq qochib ketyapti. Hozir. Man Men tovug'im qani? Ibi. Yo'q. A, skelet. Ertalabqa zombi. Ertalabqa bittang. Men hammasini o'ldiraman, ertalabqa bittang. Ertalab bo'lgani yo'q. Ay, yordam zombi. Yordam beringlar. Jonim kam qoldi. Qanchalik qiynalgan bilasan? Skelet bilan urushdim. Skeletdan ulug' zot bilan urushdim. A, zombi kelyapti. Ovqatimni oldingmi, yo'qmi? Yo'q. Ana abuda ol o'shanda turibdi. Hamma bilganini qilsa men g'or qidiraman. Hamma g'or. Qo'y, ship. Sen g'or qidir, men hamma Bu uchun. qanaqa ship qotib qo'ygan? Cho'chqa-ku bu. Emas qani? Mana Bu qotib qo'ygan cho'chqalar urib qo'yapti. Emas. Qo'ychi, Kerak. Menga ovqat beringlar. Hay, hozir. Yo'q, bo'ldi, ana go'shtdan oldim, molni. Qotdi Minecraft. Endi qotgani yo'q. Yo'q, menda qotgani yo'q. Bo'ldi, dahshat go'shtcha topdim, borku, 5 tadan to'ldirardim, 4 tadan. Man ana muzni to'g'ri to'playapman. Sizlar ovqat yig'inglar, men daraxt chopyapman. Men ovqat yig'yapman. Men g'or topdim. Kim menga teleport qildi? Man ovqating. Bir. Kim itarib yubordi meni? Men bor. G'orda edim, kimdir meni itarib yubordi. Zombi. Man bizni emas buni o'tiruvdik. O'tiruvdi. Begunoh. Tepadan yiqilib tushibsan. Higa plus deb yozgan. Men itarib yuborib yiqildim-da. O'zimdan o'zim tashlamayman-ku, suvga otilayotgandim. Endi suvga otilmoqchi edim, kimdir itarib yuborsa, suvdan ancha uzoqlashib ketdim. Emas qochib Eng xavflisi bu o'rmon. Chunki o'rmonda anavlar ham yuraveradi, zombilar ertalabda. O, nihoyat Minecraft'im qotmayapti. Hamma o'zim bilgan ishni qilsa, men anavi Qochinglar! Iltimos, pek tupul qilaylik, dahshat g'or topdim. Emas, iltimos o'tirma. G'or topdim, pek tupul qil. Men nima qilay? Man o'zing bilasan, olmoslar bor bo'lsa kerak. Katta g'or ekan. Ketdim. Nima menga teleport qilasan? Qara. Hamma har xil bir ish bilan shug'ullanyapti. Man daraxt chopaman. Zombilar Sen qil, otilmaydi. Tosh. Ha, tosh yig'. No, ikkita zombi ekan. Men daraxt chopyapman. Shunchalik ko'p o'ynamadik men Minecraftni, urolmayapman даже zombini. Yaxshi. Yo'q, qotyapti. No, skelet qarada uni orqamdan kelib o'tirib, ikkita skelet almas ko'rdim. Is o'ylamanda. Negadir qotyapti Minecraft. Menga Meni boltam nima yo'q bo'ldi? Uncha ko'p kishi urganim yo'q. Muncha sekin uchasan havoda, sen ham bezor qilib tashla. O'ldim, olmos oldida o'lish qanday maza qora? Juda mazza. Olmos turibdi, qanday o'lib o'tiribdi? Tosh qilmadasiz. Olmos emas, avval temir yig'ilsaga temir ko'p kerak. Ha, xo'p. O'sha konda ko'p narsa bor edi. Teleport qilay. Yo'q, Menga men o'ldim-ku. Aha. Men o'ldim. Men senga aytdim. Zombilar tiqilib yotibdi dedim. Tinch qoldingiz. Yo'q, hech bo'lmasa rivojlanish uchun kerak-ku. Biz anchadan beri o'ynamadik deyapman. Bizda 3 oymi videolarni buni qarachi, shunga ko'p vaqt o'ynamagandim, даже blokda ustiga bosish qanchalik qiyin. Qotdi. Emas. Ha. Emas. Ana u bir sak cho'p, bir sak ko'rsa bo'ladimi? Bir sak tosh. Yaqinina oldim bir sak. Endi ikkita. Bir sakkacha Minecraft shu zombi kelayotganida qotadimi? Men ham ko'p ko'mir topdim. Ko'mir koni topdim. O zombi kelyapti, zombi. Bo'ldi. Hech kim xavotir olmasin, piyokt bo'lib. Ye, bo'ldi, hozir g'olchalarni top tashlang. Lekin boya g'o'r dahshat edi. Eng anaqa oldimda olmos turuvdi. Gazladi meni. Sizlar anaqa qilmang, mana shu konlardan rudalar. Menda qotyapti. Menda ham bitta blokda necha marta sindirdim taxminan? 50, 51. 57, 53. Ha, endi qotmayapti. Mana qo'y, ko'mir tugadi. Kimga ko'mir kerak bo'lsa, teleport qilaman. Ko'p ekan hali. Menda ham dahshat ko'p bor hali. Ikkita ko'mir ko'mlar bor. Men Hech qancha ko'mir. shunchasini qo'yib turib Yana qo'tyapti-da. Xayr, obunachilar. Masalan, biz yaptım.